Dachaga borib, o'rtoqlaringizni oldida kerilib yurishni xohlaysizmi? Man sizga shunaqa zo'r narsa topib qo'yganman. Bitta dachaga emas, katta yoshli onaxonlarimizda ham kiyishligiga mana bunaqa uzun ko'ylakli pijama topib qo'yganman, qizlar. Orqalarini qaranglar, qanaqa asalligini buni. Bemalol роддом larga kiysanglar bo'ladi. Katta yoshli onaxonlar bemalol kiya oladigan narsa, qizlar. Kattagina, mana, kattagina uzungina ko'ylak, qizlar, tizzadan turadigan. Mana, kattaliklarini ko'rsataman. Mana buni бордовый, qora, pushti, серый ranglari bor, qizlar. Mana qaranglar uzungina ko'ylakni, shunaqa ham zo'r bo'ladi. Mana, mazza qilib kiyadigan narsa, mazza materiali. Narxini eshitsangiz boru, qilib qolasiz. Xullas, narxini u bo'ldi, bu bo'ldi qilib o'tirmayman, qizlar. Tekis 150 mingdan 50, 52, 54, 56, 58gacha bemalol keladi. Сорочка model, qizlar, to'rt xil rangda: бордовый, qora, pushti, серый rangda, qizlar. Beshinchi xil rangi bor edi, qizil rangi ham bor.